Voy, shirinlikni uvol qildi-yu, undan ko'ra bizadan olib qo'ya qolmaydimi, ha? Rixuzni Algoritm filialida sizlar uchun shirinliklarning 70 xildan oshiq assortimenti bor. Kremli shirinlikni yaxshi ko'rmaydiganlar uchun творожный 288 ming so'm, profiterol 360 ming so'm, Snickers yaxshi ko'rasizlar, 360 ming so'm, фруктовый, mevalarni qarang, hozir uzilganga o'xshaydi, 324 ming so'm. O'zimizni yaxshi ko'rib yeydigan медовый 340 ming so'm. Black Forest 396 ming so'm. Слоёный Napoleonni yaxshi ko'rmaydigan bo'lmasa kerak, 336 ming so'm. Raffaello, voy, kokoslariga e'tibor bering, 360 ming so'm. Nestle 360 ming so'm. Dari 342 ming so'm. Вдохновение, maza qilib nafas olasiz, 180 ming so'm. Bundan tashqari shirinlikka assortimentlarimiz juda ko'p. Bizdan olgan shirinligingiz sizni borgan joyingizda hech qachon uyaltirmaydi. Narxlarimiz ham hamyonbop. Sizlar nima deb o'ylaysizlar? Fikringlarni kommentariyada yozib qoldiringlar. Rixuzni Algoritm filiali Muxlisa bekatini ro'parasida joylashgan. Pastda raqam qoldiramiz, buyurtma qilishinglar mumkin. Xuddi shu shirinliklarni Rixuzni Shahriston filialidan ham topishinglar mumkin.